bilasizmi, men o'zimcha dunyodagi eng baxtli qiz bilaman. Sababi mening har doim yonimda nima bo'lishidan qat'i nazar qo'llab-quvvatlab turadigan odamlarim bor. Hamisha men bilan birga insonlar. Onam 1 yildan beri yonimda emaslar, chet elga ishlagani ketganlar. O'shandan keyin men yoshnaslar maktabiga qabul qilindim, kastingdan o'tdim. O'zimga bo'lgan ishonchim kam edi. Bu kastingdan o'tgandan keyin men o'zimga bo'lgan ishonchim yana ham oshdi va meni qo'llab-quvvatlaydigan odamlarim ko'paydi. Ya'ni yaqinlarim, do'stlarim, men o'zimga bo'lgan ishonchim kam bo'lsa ham, ular ishonishdi. Qo'limdan jurnalist bo'lib, boshqa tavsiya bermayman. Agar inson yonida shunaqa suyanchig'i bo'lsa, qo'llab-quvvatlaydigan odami bo'lsa, ishongan tog'i bo'lsa, u har qanday qiyinchilikni yengib o'tib keta oladi. Menga o'zim ishonch hosil qildim. Meni qo'llab-quvvatlab turgan barcha yaqinlarimga, ustozlarimga, do'stlarimga men o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Men ularni juda ham qattiq sevaman va men hayotni ham juda ham qattiq sevaman.